Aholi muammolarini eshitish, hududlarda yechimini kutayotgan masalalarni hal etish maqsadida Respublika ishchi guruhi Namangan viloyatida o'rganishlar olib bordi. Belgilangan kompleks chora-tadbirlar, murojaatlar bilan ishlash jarayonlaridan muxbirimiz reportaj tayyorladi. Namangan viloyatida Respublika ishchi guruhi tomonidan tumanbay o'rganishlar olib borildi. Dastlab Namangan viloyati hokimligida tezkor shtab tuzildi. 40 nafar mas'ullarga mavjud muammolarni birma-bir o'rganish va ularning yechimi yuzasidan aniq vazifalar belgilandi. O'rganishlar avvalida Namangan pedagogika institutida o'tkazilgan seminar, huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan otalikqa olingan yoshlar bilan ishlashdagi yangi mexanizmlar hamda yoshlar tarbiyasi, ularni qo'llab-quvvatlash borasidagi chora-tadbirlar muhokamasiga bag'ishlandi. Shuningdek, mahallalar uning tuzilmasi eng muhimi. Unda hayot kechirayotgan xalqimiz, odamlarning kayfiyati ham ishchi guruh diqqat markazida bo'ldi. Chust tumani Olmos qishlog'i Buloqboshi mahallasi ana shu manzillardan biri bo'ldi. Ishchi guruh o'rganishlari natijasida mahallaning 15 km masofadagi ichki ko'chalarda asfaltlash ishlariga kirishildi. Men mana shu Olmos qishlog'ida mana 68 yildan yashayman. Hali bunaqa bizni sharoitga bunaqa bo'lmagan. Qishlog'imizda ham odamlarimiz yangi hayot nafasini turyatlar. Simyog'ochlar tortilmagan ko'chalarimizga yangi simyog'ochlar, elektr tiz tarmoqlar tortib kelindi. Yangi transformatorlar qo'yilyapti. 20 kilometrga yaqin ichimlik suvlarimiz tortilgan. Chag'allash ishlarini orqasidan mahallamizda bolalarga yangi mini futbol maydoni qurish rejalashtirilgan. 3 uyli mahallasida yashovchi Dilfuza Yo'ldoshovaning o'tgan yili uyida yong'in chiqib, kutilmagan noxushlik uni boshpanasiz qoldirgandi. Respublika ishchi guruhi o'rganishlari davomida bu masala tuman 2 sektoriga biriktirilgan holda yechim topildi. Hovlida 2 xona shinam va zamonaviy uy qurib bitkazilmoqda. Toshkentdan ishchi guruhlar kelib, men bilan muloqot qilishdi. Bugun ham menga uyimni topshirishyapti. Ham shu qatori tikuv mashinasini menga topshirishyapti. Prezidentimizda xotin-qizlarga e'tibori, xalqqa e'tibori, mahallalarga e'tibori mana shunda namoyon deb bilaman-da. Qulupnaychilikka ixtisoslashib ulgurgan Uchqo'rg'onda bugun yilning 4 mavsumida ham birdek qulupnay yetishtirilyapti. Gidroponika usulda yetishtirilayotgan bu faoliyatni keng ommalashtirish maqsadida Uchqo'rg'on tumanida Respublika ishchi guruhi ishtirokida seminar o'tkazildi. Ishchi guruhning navbatdagi manzili Namangan shahridagi Mono markazi bo'ldi. Prezidentimiz tashabbusi bilan ish boshlagan bu markaz aholini kasbga yo'naltirish, bandlik masalalarini hal etishda muhim mexanizm so'zsiz. Ishchi guruhi tashabbusi bilan shu kuni bu manzilda bo'sh ish o'rinlari yarmarkasi ham tashkil etildi. Namanganing asosiy drayveri bu tadbirkorlik. Har bir tumanda tadbirkorlar bilan samimiy muloqot qilgan holda ularning fikrlari, muammolari atroflicha o'rganildi. Norin tumanida kredit olib qandolatchilik yo'nalishida tadbirkorlik boshlamoqchi bo'lgan fuqaroga ham o'rganishlar davomida 100 million so'm kredit ajratiladigan bo'ldi. Kompleks ravishda davom etgan Respublika ishchi guruhi o'rganishlari davomida viloyatdagi 380 ta mahalla va 478 ta ijtimoiy soha obyektlari o'rganilib, 673 ta muammoli masalalar mavjudligi aniqlandi. Muammolarning 69% qisqa muddatlarda ijobiy hal etildi. Respublika ishchi guruhi kun tartibida shuningdek ma'naviy-ma'rifiy masalalar ham asosiy o'rinlarda. Shundan kelib chiqib, Namangan tumanida olima ayollar ishtirokida yangi O'zbekistonga yangi avlod bilan mavzusida ayollar forumi o'tkazildi.